Bugungi kunda yurtimizda aholi sog'lig'ini saqlash eng dolzarb masalalardan biri hisoblanadi. Bu borada keng ko'lamli islohotlar olib borilib, inson salomatligi uchun zarur bo'lgan barcha chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Ammo jamiyatimizda shunday kimsalar ham borki, ular tibbiyot vakili bo'la turib, inson hayotidan ko'ra o'z xalqini afzal ko'rishadi. Xususan, Davlat xavfsizlik xizmatining Namangan viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan bojxona va ichki ishlar organlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda Zadak, anafiron, xilak forte va vitamin B6 nomli qalbaki dori vositalarini tayyorlash hamda sotish bilan shug'ullangan tibbiyot xodimining faoliyatiga chek qo'yildi. Chortoq tuman tibbiyot birlashmasining tez yordam bo'limi feldsheri 1000 dona qalbaki Zadak dori vositasini Andijon viloyatiga sotish maqsadida olib ketmoqchi bo'lgan vaqtda qo'lga olindi. Shuningdek, uning yashash xonadoni ko'zdan kechirilganda dori vositalar ishlab chiqarish uchun mo'ljallangan yashirin sex borligi aniqlanib, 763 dona anafiron, 2125 dona Zadak, 4000 dona vitamin B6 dori vositalari, 570 dona nomsiz flakonlarda siroplar, dori preparatlarini qadoqlashda foydalanadigan flakonlar, qutilar, yo'riqnoma va yorliq protsessual tartibda rasmiylashtirib olindi. Ta'kidlash lozimki, mazkur shaxs tayyorlagan dori vositalarini saqlash uchun o'z opasining yashash xonadonidan ombor sifatida foydalangan va tezkor tadbir davomida ushbu manzildan ham sotish uchun tayyorlab qo'yilgan 120 dona Zadak, 260 dona anafiron, 96 dona xilak forte hamda 313 dona nomsiz flakonlarda sirop holdagi dori preparatlari ashyoviy dalil sifatida rasmiylashtirib olindi. Tergovga qadar tekshiruv davomida Chortoq tuman tez yordam bo'limi feldsheri 2023 yilning sentyabr oyidan buyon ushbu noqonuniy ish bilan shug'ullanib kelganligi va uni hozirda shaxsiga aniqlik kiritilayotgan Andijon viloyatida yashovchi fuqarolar Qirg'iz Respublikasidan noqonuniy yo'llar bilan olib kelingan dori vositalari xom ashyolari bilan ta'minlab turganliklari ma'lum bo'ldi. Yashirin sex sharoitida tayyorlangan dori vositalari asosan Andijon, Farg'ona va Toshkent shaharlaridagi dorixonalarda sotuvga chiqarilgan. Hozirda holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 186/3 moddasi 2-qismi B va E bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, mazkur shaxsga nisbatan qamoq ehtiyot chorasi qo'llanildi.